3 million 400 ming so'm 12 taligi. Xuddi shuni ko'k rangi 3 million 400 ming so'm. Do'stlar, 3 million 200 ming so'mga mana yog'och лисва, moychechak 12 taligi, hattoki 12 taligi 2 million 800 ming so'mga, do'stlar. Versace fasonlari ham bor ekan. Stol, stul so'rayotgan obunachilarimizga arzon birinchi qo'l joydan, Andijon viloyati, Oltinko'l tumani, birinchi qo'l usta Mansur akani ishlab chiqarish xonadoni sexiga yetib kelganman. Bagatilaridan ham bor ekan. Oyog'i gulli Monika Kobra qoplama 6,5 million so'mga 12 tali stollari, xontaxta bo'ladi. Xo'p, Monika Kobra mana chekkasida qoplamasi yo'q. 6 million 300 ming so'm oyog'i gulligi, 6 million so'm oyog'i gulsizi. Do'stlar, bu narxlarni ichida vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul bo'ladi. Boshqa viloyatlar ham telefon qila olsin, iloji boricha arzonroq shopir topib beraman deyapti. Xudo xohlasa, bambuk degan modellarimiz 12 taligi qoplama 6,5 million so'm. Oling aka, mebel обзор obunachilari maza qilsin deyapti. Kapalay mana bular yong'oqdan, do'stlar. Bu ham 6,5 million so'm. Stollari 3,20 lik variant. Bularda mana qimmat 6 millionda atrofidagi mebellarimiz hammasi yog'och yong'oqdan. Narigi 3 millionda atrofidagi mebellarimiz yog'ochi лисва dan bo'lyapti. Endi bu yerda hammasi 12 talikni narxi aytilyapti. Sizga 20 talik, 18 talik boshqacha kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Заказ ga ham yasab berar ekan. 3 kundan 1 haftagacha muddat ekan. O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga jo'natisha. Bemalol ustaga aloqaga chiqsanglar, Telegram, WhatsApplari bor. Katalog so'rasanglar, kataloglar ham tashlab beradi, do'stlar. Videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.